xalqimizda bir kun tuz ichgan joyinga 40 kun ta'zim qil deb bejiz aytishmagan. Buni unutgan bir nodon o'zi ishlab ketgan ishxonasiga o'g'irlikka tushgan. O'g'ri uning uyida bo'lgan desak ham xato qilmaymiz. Negaki u bundan avval ham 3 yil sudlangan ekan. Bunisi nima bilan tugagan? Batafsil muxbirimiz hikoya qiladi. 2022 yılının dekabr ayında Termiz şehirdeki şirinlik tarqatuvchi tashkilotga oddiy xodim sifatida ishga olingan yigit bir necha hafta ushbu korxonada ishlaydi. Oradan biroz vaqt o'tgach, ba'zi bir sabablarga ko'ra ishdan bo'shagan sobiq xodim qing'irishni ko'zlab, aynan mazkur korxonaga o'g'irlikka tushdi. Xo'sh, uning rejalari amalga oshdimi? Kassani, akva oynasini ochdim. Shu akva oynadan ichkariga kirdim. Ichkariga kirganimda safety ko'rdim. Safety pas ochiq ekan. Keyin sherda turgan bitta ryukzakni olib, safety ichidagi pulni olganman. Sanamaganman. 50 ming talik, 100 ming talik kupyuralarda pullar edi. Ertalab telefon qilishdi. Xonangizda derazalari ochiq. O'g'irlik sodir bo'lganmi? Tez yetib keling deb ishxonamizdan aytishdi. Qo'rqib ketib, yugurib kelsam, haqiqatan ham derazam ochiq, eshiklarim qulf, derazam jalyuzilari xonada sochilib yotibdi. Xonaga kirib ko'rsam, safda turgan katta miqdordagi puldan o'g'irlab ketilgan. Tezkor guruh voqea joyiga borib o'rganish ishlarini olib bordi va natijada shu ma'lum bo'ldiki, safda 480 million so'mdan ortiq pul bo'lgan. Bu ishni sodir etgan jinoyatchi esa muqaddam 3 yil sudlangan. Mazkur sodir etilgan o'g'irlik jinoyati yuzasidan Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan gumonlanuvchi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi B va G bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Korxonadagi elektr tarmog'ini o'chirdim. Endi kameralar ishlamaydi. Qilgan ishimni esa hech kim bilmaydi deb o'ylagan o'g'rining bu rejalari amalga oshmadi. Endi u qonun oldida javob beradi. Abror Mamarahimov, Azimbek Rahmatullayev, Ovoz informatsion dasturi uchun Surxondaryo.